assalomu alaykum hurmatli do'stlar ramazon oyi barchaga muborak bo'lsin sizlar bilan biroz tanaffusdan keyin yana ko'rishmoqdamiz o'zi video format qilish biroz qiyinroq bunga vaqt topish kerak montaj qilish kerak va hokazo va hokazo lekin imkon hadar chiqib turibmiz bugungi mavzuyimiz tashabbusli byudjet ayni kunlarda to yettinchi aprelgacha ovoz yig'ish jarayoni ketyapti va har bahorda shu bo'lar takror deganday har safar tashabbusli byudjetda ovoz yig'ish boshlandimi butun o'zbek interneti shu mavzu bilan yonadi bu shuni ko'rsatadiki demak fuqarolarimiz orasida judayam katta yaxshigina mashhurlikka erishdi bu loyiha ko'pchilikni tiliga tushyaptimi demak yaxshi tomoni ham ko'p o'ziga xos kamchiliklari ham bor bugun shu haqida gaplashamiz video so'ngida fikringiz o'zgaradimi yoki avvalgisida qoladimi bunisi menga qorong'u lekin oxirigacha ko'rsangiz yaxshi bo'lar edi degan bir tavsiyam bor demak bugun tashabbusli byudjetga oid o'nta muhim savollarga javob berishga harakat qilaman birinchi eng asosiy savol umumiy savol tashabbusli byudjet o'zi nima mana shuni biz yaxshilab tushunib olsak undan keyingi savollarga beriladigan fikrlarimizda muammo bo'lmaydi buni yozib tushuntirishga harakat qilaman so'z bilan tushuntirish biroz murakkabroq demak tashabbusli byudjet o'zi nima tasavvur qiling byudjet o'zi nima byudjet bu xalq to'lagan soliqlardan tashkil topadigan asosiy qismi aynan shundan tashkil topadigan bir katta xazina ombor yaxshi endi davlat shu omborga xazinani yig'di byudjetni shakllantirdi endi uni qayerga sarflaymiz degan savol bo'ladi va butun dunyoda mana shu byudjetni taqsimlanishi bu eng muhim masala hattoki amerika qo'shma shtatlarini mustaqillikka erishilishiga asosiy sabab ham byudjet taqsimotidagi muammo bo'lgan ya'ni bilasiz avval angliya buyuk britaniya qirolligini mustamlakasi bo'lgan va amerikaliklar biz to'lagan soliqlar buyuk britaniya tomonidan bizga adolatsiz taqsimlanyapti degan masala ustida de janjal boshlagan va bu janjal keyinchalik urushga aylanib amerika qo'shma shtatlari mustaqil davlatga aylanib ketgan tasavvur qilyapsiz byudjetni taqsimlanishi naqadar muhim masala naqadar va bunda xalqni ishtiroki bu ikki karra muhim eng muhimi byudjetni ishtirokida xalq qatnashishi kerak bitta chinovnik ya'ni amaldor hokim vazir bosh vazir yoki prezident o'zidan o'zi uzda byudjetni taqsimlamasligi kerak mana shu oltin qoida yaxshi xalq qanday ishtirok etadi byudjetni taqsimlashda ikki xil yo'l bilan bevosita bilvosita bevositasi be bu o'zi uh, ishtirok etadi mana shu tashabbusli byudjet ham bevosita ishtirok ya'ni siz o'zingiz ovoz beryapsiz nimagadir sizni ovozingiz hal qilyapti bilvosita esa bu deputatlar orqali ya'ni o'zi saylagan vakillar orqali byudjetni taqsimlashda ishtirok etadi masalan bitta e, tuman bitta deputatni saylaydida aytadi bizni tumanga deydi suv muhim deydi sen parlamentda byudjetni taqsimlashda ishtirok etayotganda suvga suv uchun su kurashasan deydi ya'ni pulni suv uchun olib bergin degan bir shart qo'yadi bu idealida de, o'zbekistonda emas idealida shunaqa ammo ammo o'zbekistonda parlament o'lik <laughs> desam xafa bo'lishadi e, yaxshi rivojlanmagan parlament ishtiroki e, juda kam seziladi e, deputatlarimiz ham e, biz xohlaganday emas idealdek emas shuning uchun byudjet taqsimoti yillar davomida katta muammo bo'lgan qaysidir e, suv bormaydigan joyga yigirma ye, yillab o'ttiz yillab suv bormagan e, endi tashabbusli byudjet mana shuni mana shu muammoni oldini olish uchun o'ylab topilgan nima o'zi tashabbusli byudjet qarang aytaylik davlat har yili har yili misol uchun osonroq bo'lishi uchun o'n trillion so'm pul ajratyapti ijtimoiy sohalarni rivojlantirish uchun üç yo'l qurish uchun maktab ta'mirlash uchun shifoxonalarni ta'mirlash uchun jihozlar olib berish uchunsuv suv su yo'q joyga suv olib borish uchun elektr yo'q joyga elektr olib borish uchun aloqalashtirish uchun va hokazo va hokazo misol uchun aslida bu raqam boshqa lekin osonroq tushunishimiz uchun o'n trillion so'm endi bizni oldimizda turgan muammolar lekin juda katta ularni hal qilish uchun yuz trillion so'm pul kerak ya'ni bu muammo bu muammo bu esa aytaylik bir yilda ajratiladigan e, byudjet ko'rib turibsiz muammo ko'p pul kam nima qilish kerak endi mana shu pulni birlamchi muammolarga yo'naltirish kerak hamma muammoni yecholmaymiz lekin mana shu o'n trillionni eng muhimlariga birinchi bo'lib qaratishimiz kerak qolgan to'qson trillionini yilma yil, -yil bo'lib bo'lib hal qilaveramiz demak taxminan o'n yilga yetadi lekin o'n yilda boshqa muammolar ham paydo bo'ladi ammo biz aytamizki masalan mana bu yo'lni birinchi bo'lib quramiz bu yo'lni keyingi yil quramiz bu yo'lni undan keyingi yil quramiz xullas mana shu muammolarimiz misol uchun suv yo'l maktab shifoxona hop elektr masalan sim va hokazo va hokazo mana shu muammolarimiz turibdi mana ko'rib turganingizdek biz oldimizda suv bor yo'l maktab muammosi shifoxona muammosi elektr muammosi va hokazo endi qaysi biriga birinchi bo'lib pul ajratishimiz kerak savol so, odamlarni suvsiz yashayotgani muhimroqmi bu muammo muhimroqmi yoki maktabni xarobligi muhimroqmi ta'lim ustuvormi yo'l yomonligi ustuvormi yoki shifoxona e, odamlar borib davolanishi, davo deydigan joy muhimroqmi yoki umuman elektrlashmagan yani, hududga elektr muhim? qaysi biri muhim bu savolga so, shu paytgacha ya'ni tashabbusli byudjet paydo bo'lgungacha amaldorlar javob bergan hokim javob bergan o'tirganda hokim aytganki hmm, yo'l muhim degan yo'l quramiz degan nega maktab emas suv muhim degan nega elektr emas shifoxona muhim degan nega yo'l emas mana shunaqa savollar paydo bo'lavergan ya'ni buni amaldorlar hal qilgan pulni kam pulni qayerga ishlatishni byudjetni pulini qayerga ishlatishni to'laligicha tola amaldorlar hal qilgan endi davlat aytyaptiki o'rtoqlar deyapti kelinglar shuni xalq hal qilsin deyapti shu pulni qayerga ishlatishni birinchi navbatda qayerga ishlatishni xalq o'zi aytsin qaysidir qishloq uchun suv muhim qaysidir qishloq uchun maktab muhim qaysidir mahalla uchun yo'l muhim o'zinglar aytinglar deyap mana shu tashabbusli byudjet ya'ni xalqdan fikr so'rayapti endi odamlar hal e, qiladi amaldorlar emas siz aytasiz sizni ovozingiz hal qiladi mana shu pulni qayerga ishlatishni işle. boshqacha aytganda tashabbusli byudjet bu navbat olish uchun o'tkazilayotgan so'rovnoma ko'pchilik aytadiki pul olish uchun odamlar ko'chama ko'cha sarson yuribdi pul emas bu yerda to'g'ri natijada pul keladi lekin asosiysi navbatni belgilash uchun ya'ni birinchi o'rinda byudjetimiz hamma narsaga yetmasligi aniq muammomiz ko'p juda unaqa boy davlat emasmiz o'zimiz aldamaylik biz qishshoqlikdan sal uyoq buyog'i davlatmiz o'rta o'rtadaroq oh, hali hattoki sof o'rtaga ham borganimiz yo'q pulimiz yetmaydi hamma narsaga demak birinchi o'rinda eng muhimini hal qilishimiz kerak shu muhimini xalq belgilab berishi kerak tashabbusli byudjet mana shu maqsadi shu ikkinchi savol davlat o'zi qilishi kerak bo'lgan ishni xalqni gardaniga tashlab qo'ydi bu to'g'rimi juda ko'p eshityapmiz davlatni o'zi qilishi kerak edi xalq yugurib yuribdi davlat o'zini zimmasidagi narsani xalqqa tashlab qo'ydi ertaga xalq uqisin xalq buxsins, bu qilsin hamma narsani xalqqa tashlab qo'ydi degan bir fikr bor bu fikr qanchalik rost hozirgida ko'ryapmizki mana oldin tushuntirganimdan davlat xalqdan nimani so'rayapti bitta narsani so'rayapti byudjet pulini qayerga ishlatishimiz kerakligini siz belgilab bering deb so'rayapti bo'ldi qurilishni o'zing qil hashar qilginda maktabni o'zing remont qil demayapti yo'lni o'zing remont qilasan ertaga hamma xalq mahalla chiqsinda ko'chani asfaltni o'zi qilsin demayapti de. yoki bo'lmasam o'zinglar pul yig'inlarda suvni o'zinglar olib kelinglar demayapti de. aytyaptiki de mana byudjetdan pul bu pul xalqniki mana pul ajratdik endi uni qayerga sarflashni siz belgilab bering deyapti de. ya'ni xalqqa mana shunaqa vakolat beryapti Gane, digane, işine, deyish, arsane, kigen, kigen, Eyni, bu degani davlat o'zini qiladigan ishini xalqni gardaniga qo'yyapti deyish biroz noto'g'ri bitta narsani haqiqatdan xalqqa topshiryapti byudjet pulini qayerga sarflash vakolatini ilgari buni hokimlar qilgan ilgari buni vazirlar qilgan ilgari buni amaldorlar qilgan endi xalqqa beryapti bu yaxshiku bu zo'rku bu ya'ni xalqni o'zi hal qilayotgan shuning uchun ham davlat xalqni gardaniga solib qo'ydi hamma narsani degan fikr aynan tashabbusli byudjetga nisbatan noto'g'ri yana aytaman xalq faqatgina navbatni belgilab beryapti xolos pulni qayerga sarflashni davlatga topshiriq beryapti davlatga topshiriq beryapti xalq voy davlat mana mana bu pulni maktabga sarflaysan voy davlat bu byudjetni pulini ko'chaga sarflaysan Oy davlat bu pulni suv olib kelishga sarflaysan давай bizaga suv olib kelib ber birinchi bo'lib degan topshiriqni qo'yyapti mana shu tashabbusli byudjet albatta ushbu tizim o'ziga yarasha kamchiliklarga ega bu shak shubhasiz kamchiliklari bor va biz buni ko'rib turibmiz asosan qanday e'tirozlar bildirilyapti keling birin ketin mana shu e'tirozlarni ko'rib chiqamiz demak keyingi savol ovozlar sotib olinyapti bunga qarshi nima qilsa bo'ladi haqiqatdan ham ko'chada yursangiz pepsi cola qanaqadir ichimliklar yoki paynet yoki hattoki e, nechidir kilogram olma oziq ovqat mahsulotlari umuman mana shu orqali ovozlarni sotib olish e, bir tendensiyasi bu paydo bo'lgan nega chunki talab bormi taklif bor talab bor deganda e, bitta ichimlik uchun ovozini sotishga rozi bo'lgan insonlar bormi demak taklif bor bir kilogramm ikki kilogramm olma uchun ovozini sotishga rozi bo'lgan insonlar bormi demak taklif bo'ladi bu tabiiy holat bundan chiqib keta olmaymiz. ya'ni qanday uh, cheklash mumkin mana o'zingiz ayting mana shu odamlarga uh, ovoz uh, pul uchun ovoz bermaslikni qanday cheklab qo'ysa bo'ladi qonun chiqarsak bo'ladimi uh, hurmatli fuqarolar bundan keyin pul uchun ovoz bera berolmaysiz ishlamaydi baribir odamlar ovoz beraveradi masalan buni nimaga o'xshataman ikkita i̇şte do'kon ochildi bitta do'kon raqobatchisidan o'tish maqsadida bitta ko'ylak olsangiz ikkinchisini tekinga sovg'a deb e'lon beradi odamlar yopirilib keladi nimaga chunki tekinga narsa beryapti yoki ya bitta kafe ochildi aytadiki salat bilan choyi bizda tekin deydi ya'ni mijoz chaqirish uchun turli yo'llardan foydalanadi bu ham xuddi shunaqa tashabbus egalari o'ziga ko'proq ovoz olish uchun turli yo'llardan har xil imkoniyatlardan foydalanyapti va buni oddiy bozor iqtisodiyoti sifatida to'g'ri qabul qilishimiz kerak endi bu yomonku deyish mumkin avval bundan ham yomon edi ya'ni avval byudjetni taqsimlash amaldorlar qo'lida bo'lganda pora berib qilinar edi ya'ni mana qarang hozir nima uchun odamlar e, suv tarqatyapti panetda pul beryapti byudjet pulini birinchi bo'lib o'ziga olish uchun kurashyapti ya'ni e, narigi mahallani ko'chasi emas bizni ko'cha birinchi bo'lib remont bo'lishi uchun biz odamlardan ovoz yig'ib kerak bo'lsa ularni ovozini sotib olib yaxshi gapirib yalinib iltimos qilib u qilib bu qilib tog'amsan akamsan deb bo'lsa ham nima qilib bo'lsa ham ovoz olib u ko'chaga emas bizni ko'chaga pulni qaratmoqchimiz avval hokim hal qilgan payti hokimni qo'lida bo'lgan payti bu narsa pora bo'lgan ya'ni yoki ya tanish bilishchilik bo'lgan masalan kattaroq odam yashaydigan mahallani asfalti birinchi bo'lib asfalt bo'lgan qaysidir shu pulni uh, bo'lishni hal qiladigan amaldorni qarindoshi yoki o'zi yashaydigan mahallani ko'chasi birinchi bo'lib remont bo'lgan amaldorni o'g'li o'qiydigan maktab birinchi bo'lib remont bo'lgan tushunyapsizmi yani, yoki qaysidir uh, bitta amaldor yashaydigan mahallada hech qachon chiroq o'chmagan mana oldingisida huzurini amaldorlar ko'rgan hozirgisida ham shu narsa taxminan bor lekin hozirgisida ovoz beradigan xalqqa bu narsa qaratilyapti pora berilmayapti amaldorga bu pora hisoblanmaydi chunki e, mas'ul mansabdor shaxs emas xalq mana shunaqa qilib ovozni yig'ib olishga harakat qilishyapti buni siz to'xtata olmaysiza qonun chiqarasizmi u qilasizmi bu qilasizm to'xtata olmaysiz faqat bitta joyda to'xtaydi odamlar ongli ravishda pul uchun ovoz bermaslik kerakligini haqiqatdan muhim bo'lgan muammoga o'z ovozini qaratish kerakligini tushunib yetgandan keyin 100 şundayım, bu narsa to'xtaydi yuz foiz to'xtamaydi shunda ham ancha kamayadi yildan yilga hozir bu kamayapti masalan oldin ovozini olish juda oson edi hozir ovoz olish qiyinlashib ketdi odamlar ovozini voy nimaga bu deb so'rayapti qayerdan qayerga kimga ovoz berishim kerak deb aniqlashtiryapti ya'ni yildan yilga biz bunga boramiz juda vahima qilish shart emas odamlarni ongi oshib bor, borgan sari biz bunga albatta boramiz faqat bitta narsani qilishimiz kerak shu joyda demak taklifimni berib ketay bir kishi bir ovoz degan prinsipga o'tishimiz kerak ya'ni hozir sim karta sotib olish kuchayib ketdi pul ishlatgan holda bitta odam mingtalab sim karta sotib olib ovozini sun'iy ko'paytiryapti mana shunga chek qo'yish maqsadida bir kishi bir ovoz degan prinsipga o'tishimiz kerak sim karta orqali masalan meni nomimda beshta nomer bor har xil kompaniyalar men bitta kompaniyadan ovoz berdim endi ikkinchi boshqa kompaniyadan olgan nomerimdan ovoz bergan payti avtomat ravishda işte, tizim shu raqam kimni nomida ekanligini aniqlashi kerak va shu aniqlangan odam avval ovoz berganmi yo'qmi boshqa raqamlar orqali uni aniqlash kerak agar ovoz bergan bo'lsa ekranda yozuv chiqishi kerak kechirasiz xushnud xudoyberdiyev siz avval ovoz bergansiz boshqa raqamingizdan demak bu raqamdan siz ovoz berolmaysiz deyish kerak shunda faqat bir kishi bitta ovozga ega bo'ladi ana unda ko'ring keyin ovozlar narxi oshib ketadi bitta pepsiga hech kim ovoz bermaydi juda qimmatga aylanib ketadi lekin biz baribir bunga o'tishimiz kerak iqtisodiyot va moliya vazirligi albatta buni keyingi mavsumdayoq mana shu yilni oxirida mana yilda ikkita mavsum bo'ladi bahorgi mavsum bor yozgi mavsum bor o'sha yozgi mavsumda albatta biz bunga o'tishimiz kerak bir kishi faqat bitta ovoz bera olishi kerak sim karta orqali faqat pasportni qo'shmasligimiz kerak pasport qo'shildi degani bu dahshat degani hozir odamlar besh ming so'mga ovoz sotib olayotgan bo'lsa ertaga besh ming so'mga pasport sotib olishni boshlaydi odamlar qo'lida minglab odamlarni pasportlari yig'ilib qoladi keyin buni g'arazli maqsadlarda ishlatishi mumkin nomiga kredit olishi mumkin o'qilishi mumkin bu qilishi mumkin shuning uchun pasportni hech qachon bu tizimga aralashtirmaslik kerak sim karta orqali sms orqali ovoz beraversin eng zo'ri shu faqat bitta ovoz bera olsin xolos majburlab ovoz olish o'qituvchilarni shifokorlarni yoki bo'lmasam hattoki o'quvchilarni boshqa mahalla aholisini umuman o'sha tashkilot xodimlarini majburlab ovoz berish bunga nima deysiz ha bunaqa narsa bor bu bizni jamiyatimizdagi illatlardan biri ya'ni tashabbusli byudjet bo'ladimi boshqa narsa bo'ladimi albatta majburlash elementi bo'ladi chunki katta fahm rahbarlar ko'p ming afsuski ular faqat biror ishni qilish kerak deganda faqat majburlash tushunadi ming afsuski u oliy ma'lumotli direktor bo'ladimi ziyoli bosh shifokor bo'ladimi farqi yo'q ular ya'ni jamoani qanday boshqarishni bilmaydigan no'noq rahbarlar faqat jamoani majburlash yo'lidan boradi men bunga keskin qarshiman o'qituvchilarni ham shifokorlarni ham boshqani ham majburlab ovoz berdirishga jalb qilmaslik shart va zarur bunga qarshi qat'iy kurashishimiz kerak maqsad qanday ezgu bo'lishidan qat'iy nazar misol uchun maktab direktori bilan gapirtirsangiz hozir aytadiki men uyim uchun so'rayotganim yo'qku deydi shu maktab obod bo'lsin deyapman shu shifoxonamizga yangi narsalar olib kelinsin shu bemorlar shu o'quvchilar yaxshi joyda o'qisin deyapman men uyimga bir narsa so'ramayapman o'zim uchun so'ramayapman deydi to'ppa to'g'ri maqsadi ezgu gap yo'q fidoyi inson ekan rahmat lekin ezgu maqsad yomon noqonuniy ishni oqlamaydi maqsad vositani oqlamaydi ya'ni uni maqsadi ezgu bo'lsa ham lekin o'qituvchilarni oh, majburlab kuniga munchadan uh, ovoz olib kelasan yoki bog'cha opalarni bog'chada ishlaydiganlarni majburlab tarbiyachilarni kuniga elliktadan ovoz olib kelmasang ishga kirmaysan ishdan haydayman yoki shifokorlarni majburlab bemorlardan munchadan ovoz yig'asan deyish noto'g'ri nima maqsadda bo'linishidan qat'iy nazar bu mutlaqo noto'g'ri biz bunga qarshi qat'iy kurashishimiz kerak lekin lekin muhim joyi bu tashabbusli byudjet muammosi emas ya'ni xuddiki tashabbusli byudjetgacha Iı, bu yaratilmagungacha o'qituvchilar hech qachon majburlanmayotgan ediyu birdan shu loyihadan keyin majburlanib ketdimi yo'q avvaldan o'qituvchilarni majburlanib kelayotgan edi va mana shu qusur mana shu kamchiligimiz yana yuzaga chiqib qoldi endi tashabbusli byudjetni bugun tugatsak opi byudjetni bugun yopib yuborsak o'qituvchilar keyin majburlanmay yuradimi yo'q yana majburlanadi ko'cha ekish desangiz ham majburlashadi soliq hisobotini yig'ish desangiz ham o'qituvchilar majburlanadi saylov desangiz ham u desangiz ham bu desangiz ham ya'ni muammo bu tizimniki tashabbusli byudjetniki emas tashabbusli byudjet shunchaki bizga ko'zgu tutdi xolos Uh, ya'ni biz uh, mana shu tizimga qarshi kurashishimiz kerak har qanaqangi direktorni qat'iy jazolash kerak har qanaqangi bosh shifokorni qat'iy jazolash kerak kimki majburlayaptimi qat'iy jazolash kerak biz bunga qarshi kompleks kurashishimiz kerak lekin bu masala tashabbusli byudjetdan keyin paydo bo'lgan muammo emas va bunga tashabbusli byudjet sababchi emas keyingi savol mana shu majburlov ortidan maktablarni shifoxonalarni tizimdan chiqarish kerak deyishyapti ya'ni shunda tizimdan chiqarsak o'qituvchilar majburlanmaydi deydi bir toifa insonlar bu bo'lmagan gap o'zingizni o'zingiz aldamang tasavvur qiling maktablarni biz bundan chiqardik maktablar yo'q ya'ni tashabbusiy byudjetda yo'q faqat yo'l bor suv bor elektr bor va hokazo endi bitta mahalla maktabni oldidagi ko'chani asfalt qilish uchun tashabbus qoldiradi va o'zini loyihasi uchun ko'proq ovoz yig'ish uchun o'sha maktabni o'qituvchilaridan foydalanadi yana foydalanish davom etaveradi mahallalarda joylashganku o'sha maktablar to'g'rimi shu mahalla uchun endi ovoz yig'ishni boshlaydi o'qituvchi baribir majburlanadi avval maktabimga do'ska kerak maktabimni remont qilishim kerak deb bozorlarda ovoz yig'ib yurgan o'qituvchilar endi maktabimni oldidagi ko'chani remont qilishim kerak maktabimni mahallasiga elektr tortishim kerak maktabim mahallasiga suv kerak deb ovoz yig'ib yuraveradi siz o'ylaysizki maktablarni chiqarib tashlasak birdan o'qituvchilarni hech kim majburlamay qo'yadi bo'lmagan gap ular baribir navbatdagi boshqa masalalar uchun ovoz yig'ishda davom etaveradi chunki yana aytyapman bu tizimni muammosi biz mana shu tizimga qarshi kurashishimiz kerak bo'ladi yoki boshqa tarafdan o'zini uh, fikrini argumentlaydiganlar ham bor ya'ni nega maktab va shifoxonalarni chiqarishimiz kerak desak aytadiki maktab bilan shifoxonani shundoq ham davlat qilishi kerak ediku bu davlatni majburiyatiku nega xalq qilishi kerak buni deydi bunga ham javob quyidagicha avval aytganimdek o'sha maktabni shifoxonani ta'mirlashni shundoq ham davlat qilyapti xalq qilmayapti faqat davlat so'rayapti qaysi maktabni birinchi remont qilib beray deyapti ya'ni remont qilinadigan maktablar abgor maktablar ming afsuski juda ko'p pulimiz kamroq byudjet puli endi aytyapti davlat so'rayapti birinchi maktabni remont qilaymi o'n to'rtinchi maktabni remont qilaymi qaysi biriga pulni birinchi bo'lib yo'naltiray ya'ni ikki ming yigirma uchinchi yil o'n to'rtinchi maktabni remont qilaymi yoki birinchi maktabni keyingisini keyingi yilga qoldiraman mana shuni xalq hal qilyapti birinchi meni maktabimni remont qilib ber deyapti endi o'zi shundoq ham davlat qilyaptiku degan yo'ldan ketadigan bo'lsak unda suvni kim qilishi kerak xalqni suv bilan ta'minlash davlat majburiyatimi yo'lni qurish kimni majburiyati davlat majburiyatimi chiroqlar olib kelish stolbalarni yangilash kimni majburiyati davlatni majburiyatimi albatta hammasini davlat qilishi kerak ya'ni tashabbusli byudjetdan agarda davlat qilishi shart bo'lgan narsalarni chiqarib tashlasangiz hech narsa qolmaydi shuning uchun bu ham adolatsizlik ya'ni maktabni davlatni o'zi qilishi kerak deb chiqarib tashlasangizda yo'l qolsa yo'lni ham davlat qilishi kerak edi shuning uchun bu tugamaydigan tügelme, narsa xalqni puli byudjetdan ishlatilayotgan pullar bu xalqni pulimi demak unga maktab ham haqdor yo'l ham haqdor suv ham birdek haqdor biz bittasini chiqarib tashlashimiz bu maktablarga nisbatan adolatsizlik bo'ladi bundan tashqari shu yilgacha maktablarni davlatni o'zi ta'mirlashi kerak edi lekin amaldorlar bunga yetarli e'tibor qaratmagan shu sababli abgor agar hozir biz siz va biz buni talab qilib maktab va shifoxonalarni tashabbusli byudjetdan chiqarib tashlasak battar abgorlashib ketaveradi ya'ni maktablarni hokimlarni o'zi remont qilsin deyish bu xuddi qo'zichoqni bo'rini qo'liga topshirishdek gap bu noto'g'ri bunaqa buna qilib bo'lmaydi hech bo'lmasa mana shu tashabbusli byudjet orqali qanchadan qancha maktablar yildan yilga yaxshilanib boryapti iltimos buni to'xtatmanglar iltimos kengroq qaraylik biz yana o'sha şey, amaldorlarga qo'sh qo'llab topshirmaylik xalqni Halk o'zi hal qilyapti shunda qolaversin iltimos keyingi savol aholisi kam bo'lgan hududlar nima qilishi kerak ular baribir kam ovoz oladi tashabbusli byudjetda yuta olmaydi demak hech qachon u yer obod bo'lmaydi masalan besh yuz kishi yashaydigan mahalla hech qachon tashabbusli byudjetda yuta olmaydi va o'z navbatida ular hech qachon obod bo'lmaydi bu to'g'rimi bunga ham tushuntirish beraman qarang boyagi sxemamizga qaytamiz hali davlat o'n trillion ajratyapti tashabbusli byudjetga degan edik a mana bu o'n trillion esingizdami mana mana shu o'n trillion tashabbusli byudjetni puli deylik endi tashabbusli byudjet bu mahalliy byudjetlarni ortib qolgan qismini o'ttiz foizigacha mana hozirgi yilga kelib o'ttiz foizigacha boshida boshlanganda besh foiz edi keyinchalik bu loyiha muvaffaqiyatli bo'lgandan keyin davlat bu summani oshirib oshirib boraverdi hozir o'ttiz foizhop mana bu o'ttiz foiz ekan qolgan yetmish foiz yetmish foiz mablag' hokimliklarni o'zida qolmoqda ya'ni ya'ni davlat dasturi asosida hokimlar mana shu yetmish foiz mablag'ni ajratish kerak ya'ni qayergadir yo'l qurish qaysidir maktabni remont qilish qaysidir bog'chani yaxshilash buni hokimlarni o'zi hal qiladigan qismi yetmish foiz xalq ya'ni ovoz berib hal qiladigan qismi o'ttiz foiz hozir endi boyagi kam aholisi bor mahallalar mana shu yetmish foiz hisobidan obod qilinishi kerak aslida tushunyapsiza mana bu o'ttiz foizdan emas ya'ni davlat mana tashabbusli byudjet bor pulimiz shu bo'ldi tamom biz boshqa narsaga bir so'm ham pul sarflamaymiz yutqizgan yutqizdi peshanasidan ko'rsin yutgan yutdi demayapti bu atigi o'ttiz foiz pulni tashabbusli byudjetga beryapti xolos qolgani davlatni zimmasida qolyapti va o'sha tegishli mas'ul mansabdorlar hal qilyapti boyagi kam aholili mahallaga mana shu puldan sarflanadi endi tashabbusli byudjetni o'sha kam aholisi bor maktabga aslida foydasi bor qanday foydasi bor mana bu o'ttiz foizda yutgan mahallalar borku yo'l uchun yutib olgan mahallalar o'shalar davlat dasturiga kiritilmaydi kiritilgan bo'lsa ham navbatdan olib tashlanadi tasavvur qilyapsiz mana bu yetmish foiz uchun navbat bor birinchi uni qilaman ikkinchi buni qilaman uchinchi buni qilaman deb hokim navbat tuzib chiqqan ikki ming yigirma beshinchi yil falon mahallani tuzatamiz ikki ming yigirma oltinchi yil pizto mahallani tuzatamiz deb ro'yxat qilishadi davlat dasturi qilishadi endi tashabbusli byudjet orqali yutgan mana bu o'ttiz foizda yutgan mahallalar mana bu ro'yxatlardan chiqarib tashlanadi natijada ikki ming yigirma oltinchi yil remont bo'lishi kerak bo'lgan mahalla ikki ming yigirma beshga tushib qoladi chunki e, raqobatchilar e, ketyapti navbatdan tashabbusli byudjetdan ovoz yig'ib yutgan mahallalar ro'yxatdan chiqib chiqib ketyapti va pastda turganlar tepaga chiqadi ya'ni o'sha kam aholisi atigi besh yuz nafar aholisi bor mahalla tezroq remont bo'ladi tashabbusli budjetni foydasi shunda ular uchun ular bunga qarshi chiqmasligi kerak ya'ni kam aholi bor mahalladagilar voydo tashabbusli byudjet bo'lmabdi bizaga biza baribir yutolmaymiz demasin aksincha shu orqali ular tezroq uh, navbatga qo'yiladi davlat dasturida keyingi yana bir masala bor ekan ya'ni buni ham yozishmoqda qurilish uh, firmalari pul tikyapti yani. ekan ya'ni ma'lum bir mahalla loyihani yutib olishi uchun nega aytaylik uch kilometr yo'lni asfalt qilish topshirilgan deylik va mana shu loyihani bitta qurilish firmasi o'zi pul yig'ib o'zi targ'ibotchilar topib yutib olyapti ekan va o'zi keyin tenderda mana shuni o'zi yutib chiqib shu yo'lni o'zi qurar ekan natijada aytaylik bir milliard so'mlik pul yozilgan bo'lsa u besh yuz million so'mga so'mlik xarajat qilib qolgan besh yuz million so'mini yeb yuborar ekan shuning uchun Yani, mana shunaqa o'yinlar ham bor deb yozishmoqda endi haqiqatdan bo'lishi mumkin o'zbekiston keng imkoniyatlar makoni hamma narsa bo'lishi mumkin bu diyorda ammo bu tashabbusli byudjetni muammosimi yo'q bu chirigan qurilish sohasini muammosi ya'ni tenderni ham agar tanish bilishchilik qilib yutayotgan bo'lsa unda bu tashabbusli byudjet muammosi emas tender o'tkazadiganlarni muammosi qurilish sohasi shu darajada korrupsiyaga botgan sohaki xohlaymizmi uh, yo'qmi bu narsalar bo'ladi va mana shu ya'ni muammoni ildizi bu qurilish sohasida tashabbusli byudjetda emas tashabbusli byudjet yo'q deb tasavvur qiling yo'q mana umuman yo'q o'sha maktabni o'sha yo'lni baribir qurishardiku to'g'rimi va baribir mana shu o'g'irliklar bo'lardi ya'ni muammoni ildizi boshqa joyda shuning uchun bunga qarshi kurashilyapti hozir uh, mana qurilish o'sha vazirligi umuman bunga mas'ullar aytyaptiki tenderlar hozir elektron o'tadi kimdir agarda qaysidir qurilish firmasi o'zicha xayolida men yutib olaman deb o'ylayotgan bo'lsa adashadi deyishyapti rostmi yolg'onmi bilmadim mayli o'tsin gap yo'q endi byudjetni pulini yeyish bo'yicha mana shu joyda tashabbusli byudjet aslida bizga yordam beryapti juda katta yordam beryapti tushuntiraman qarang haligindaka bir milliardli yo'lni besh yuz million so'mga qurib qolgan besh yuz millionidan ma'lum bir qismini shu yo'lni qabul qilib oladigan tekshiruvchilarga berib pora qilib berib foyda qilayotgan quruvchilar bor edi bor edi endi tashabbusli byudjet paydo bo'lgandan keyin bu ishi e, juda qiyinlashdi quruvchilarni hozir endi hokimlikdan vazirlikdan birorta tekshiruvchi komissiya tekshirmayapti quruvchilarni boyagi oyoq yalang yugurib yurgan xalq vakillari tekshiryapti chunki o'zini mehnati singanda o'zi aytyapti kechirasan deyapti de de, de de. siz umuman e, qanaqa e, yo'l quryapsiz deyap biz buni zo'rg'a yutib olganmiz bu yo'ling bo'lmaydi deyapti mana de. bir misolini qo'yib beraman hozir <türk> adobuldi muai adabuldi mu'anli mana ko'ryapsizmi avval davlatni o'zi davlat dasturi asosida qurganda xalq shunaqa qilarmidi qilmas edi chunki mayli shunisiga ham shukur oldin yo'limiz yo'q edi davlatimizga ming rahmat e, degan bir shukronalik kayfiyatida bo'lardi xolos bu yerda esa o'g'irliklar bo'laverardi hozir unaqa demayapti ki kechirasan deyapti men zo'rg'a ovoz yig'ganman bu yo'ling bo'lmaydi deyapti jamoatchilik nazorati paydo bo'ldi mana shu oltinko'lda bo'lgan voqeadan keyin voqea joyiga e, tuman hokimi yetib kelgan tuman ichki ishlar bo'limi rahbari yetib kelgan va quruvchini almashtirishgan boshqa quruvchi topib boshqa otdan yo'l qurilgan qarang foydasini qay darajada bu loyiha bizga foyda beryapti keling hozir bir eksperiment qilib ko'ramiz ya'ni mana shu oltinko'ldagi bir do'stimizga telefon qilamiz vodiy bozor kanalini admini izzatbek musayev agar hozir olsa o'zi bilan gaplashamiz ya'ni qay darajada mana shu voqeani bizga aytib beradi men gaplashib olmaganman izzatbek bilan oldindan e, tasodifan telefon qilyapman o'shaning uchun balki ko'tarmasligi ham mumkin aytganimdek hozir so'raymiz qani izzatbek bilarmikin bir kilometr asfalt qurish uchun taxminan qancha mablag' kerak umuman qurilish ichiga qay ki darajada kirgan yana aytaman men izzatekni ogohlantirib qo'ymaganman oldindan hozir tavakkal telefon qilamana assalomu alaykum assalomu alaykum omonmisiz ishlaringiz yaxshimi rahmat qalaysiz ishlari yaxshi bezovta qilmadimmi yo'q bemalol bemalol ro'zalar bilan rahmat o'ziz ham ramazonlar bilan rahmat rahm oshdan bir masalada bir fikringizni olmoqchi edimda open byudjet masalasida hozir bir syomka o'sha shu mavzuda bir narsa yozayotgandik mana oltinko'lda sizlarda yutib olganinglardan keyin sifatsiz qurilish boshlangani di uni xalq oyoqqa turib qaytadan quruvchini almashtirdinglar a shua xuddi shuna bo'ldi xalq ozi bildi mahalla zi ldi u qanaqa bo'ldi jarayon ular bitta quruvchi kelgan ha men qilaman degan uni shu viloyatdan bitta rahbari jo'natgan udiaha keyin borib qanaqa yo'l qurilish boshlig'id shuna borib quriash olib olgan ha qandaydir yo'llar bilan o'sha obyektni olib olgan olgan ha lekin unaqasi tender bo'lmagan obyekt kelib boshlagan bo'lipti deb b duolarni qilib berganmiz videolargacha tashlab beraman duolar qilib boshlagandan keyin ertasi kuni kechki payt unoq xalqni kuzaturganda yaxshi bosmagan qir qaricha bosganda jinniy bosgan sifatsiz bosgan keyin xalq to'polon qilgan yo'lni to'sib qo'ygan u quruvchila qilmaysan deb qurih keyin -huh. uh hokimiyat -huh. kelgan tuman uh hokimi -huh. kelgan tuman ichki ishlar kelgan chiqib ketganda endi u kebturib keyin shunaqa endi hokim ko'rgan berganda quruvchiga sen qilmaysan tendering ham yo'q degan ichki ishlar yo'lini chiqarib yuborgan keyin xohlasan asfaltni olb chib <muchos> degan nima sen nisenn yo'q unaqa qayedan keldin ruxsat ham yo'q senga quruvchi unaqangatendr ham yo'qsen kimdan ruxsa so'rab kelding dega dtisiating ham yo'q deb turb chiqarib yuborgan ancha janjal bo'lganedi keyin quruvchi ham man bosib qo'ydim degan xohlasang olib chiqb ket asfaltni degan aholi senga qilmaydi heib bo'lgan holi ham a aholi qarshilik qilgan keyin almashdimi quruvchi hu boshqa quruvchi bo'lib keldi keyin yaxshi qurib berdimi keyin ha u zo'r' bosib ketdi keyin zo'r chotki bosib ketdi u avval masalan tasavvur qiling mana shu tashabbusli byudjet yo'q payti shunaqa yo'l qurilganda xalq mana shu ishni qilarmidi yo qilmadi qayerdan qilardi ui qilmaydi u hu o'zini harakat qilib ovoz yigib ko'chada yurgani uchun shunaqa qildida uni tashabbussiz qilingan ko'cha ham bor hua u б dardan chiqib ketdi uni ishi ham bo'lmagan obod mahalla dasturida qilinganda u ha ng ikki ming o'n sakkizinchi yil uy tashlab bea вощ dardin chiqib ketgan ikki yilga ham bormadi pa chiqib ketdi lekin o'sha paytda sifatsiz qurgan payti ikki ming o'n sakkiz shu obod mahalla dasturida xalq hech kim bir e'tiroz ham bildirmaganda e'tiroz chiqqanda chiqqandan keyin q chollab chiqishgan ita hech kim hech kim qulog solmagan bo'liqolyaptiy bo'lib qolyapti zo'ra qilyapti shunisiga shukur <laughs> rahmat shu qilib berayotganiga hokim buvaga rahmat deb xuddi shunaqa bo'lganda xuddi shunaqa bo'lgan endi hozir rozi emas xalq yo'qже hozir endi to'sib ana mana nормальный bo'ldi chunki u bir <laughs> yuz metr <laughs> bosib cqilbyidiuasalu hambo'ldikimaa bo'lgan s hokimlar ham turib burda xalq xalq o'zi anqa yurgizmadi yo'a to'sib oldida qaai ilmaysan deb turib hokimiyat kelib boshqa quruvchiga almashtirdida uni endi moshina rasmlari almashtirishkerak hammasi olingan videolar rasmlar olingan ha bo'ldi bo'ldi tashlab bersangiz men ishlatar edim endi bitta narsa so'ramoqchi bo'lganim masalan yo'l qurish uchun taxminan qancha mablag' ketar ekan hech qiziq ko'rdinglarmi misol uchun bir milliard so'mga qancha nechi kilometr yo'l qursa bo'ladi <Ve>, i bir milliard ikki yuz millionga uch kilometr ikki yuz metr qilinyaptiqilindi uch kilometr ikki yuz undan oldingisi birinchi yodi qilinganda yetti yuz ellik millionga ikki yuz ellik metr qildik ikki kilometr ikki yuz metr qildik lekin zo'r chiqdi shiham ikki kilometr ikki yuz metr yetti yuz ellik million adi birinchi yutganimizi keyingisini bir milliard ikki yuz millionni hali hozir to'xtab qoladi hoir qiypbql qarangmasalan izzatbek oldin shu yo'lga qancha mablag' ketadi o'zi qanaqa quriladi hech ma'lumotingiz bormidi yo'q yo'q edi yo'q edimana shun ichiga kirib уже mana tushunyapsiz qancha pulga nima qilsa bo'ladi bo'ladie qancha qiiai qancha eng kami besh santimetr qilinishi keraka o'zi tagidagi shenlaan tashqari

la ketadi uqulanib ketadi yoqi ishkolaiz farg'onaniki zo'r farg'onani butumi zo'r ekanda ros y bitumga qarab turib ana shu farg'onanikidan olib kelan deb farg'onadan olib kelib bosganda zo'r chiqadi farg'onani turibdi hozir an sovqd ham echmim bo'lgani yo'q zo'r zo'r rahmat oshna bo'ldi oshna xabarlashamiz sog' bo'ling ishlaganix salomat bo'ling eshitildi degan umiddaman endi texnik tomondan hozir ekpro bo'lgani uchun biz e, yozib ololmadik mikrofon yozildi degan umiddaman eshityapsiz a ilgari ikki ming o'n sakkizinchi yili obod mahalla mana shu dasturdan hokim qilgan ishdan e, yo'l qurilganda hech kimni ishi ham bo'lmagan e, rahmat shunisiga ham shukur degan va o'ta sifatsiz yo'l qurilgan mana eshitdingiz hozir o'zigiz guvohi bo'ldingiz xolis bir inson men oldin ogohlantirganim ham yo'q mana <manyolga> endi tashabbusli byudjetdan yutgandan keyin xalq to'polon qilyapti xalq qayerda asfalt yaxshiligini ham allaqachon biladi labbay alyo labbay labbay eshityapman mana oudet bo'yicha elmurod gap gapi bor ekanda nima degan gap elmurod aka byudjet et'ha ha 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 mana akap assalomu alaykum elmurod aka salomatmisiz omonmisiz keca men opm budjet haqida facebookka post qo'yganimdan keyin men bilan ancha urush odamlar <laughs> bilmayaptiki ubudet orqasidan qancha mahalla obod bo'lganini qancha mahallaga asfalt suv trasortilganini <laughs> bilishmayapti eng yomoni kunduzda berilgan maqolada shuhrat shokirjonovham aytyaptiki quruvchi bilan aholi kelishib quruvchi pul beryaptida ana shu pulga ovozlar yiqqandan <laughs> keyin keyin quruvchi ashidan pul chiqarib ati deyapti andijonda va namangan farg'onada birorta <laughs> unaqasini ko'rganimiz <laughs> yo'q <laughs> unaqa bo'lgan ham yo'q aksincha hozir quruvchi kelishib olgan quruvchilarni orqasiga <laughs> tepib xalq haydayaptiyu yo'qol buyerdan sifatli qurib bermasang kerak emassan deb umuman open byudjetdan biz foyda man o'zim mahallamda yutdim uzabek yutdi qo'shni mahalla yutdi men hamma bayramini ham uzatbek bilan birga qildiku u odamlarga judayam katta foyda bergan byudjet faqat tashkil etishda o'ziga xos kichkina juz xatolar bor to'g'risi zd nima xatolar masalan buqarab turing achex mahallasida bir yuz ellikta xonadon borda oqtepa qo'shtepa mahallasida bir ming ikki yuzta xonadon bor endi bitta xonadonni ana shu bir yuz ellikta xonadon borligi uchun mamayevke mahallasini ovozini koeffitsiyentini ko'tarib qo'shtepa bilan tenglab qo'yish kerak edi bitta ekzel variant bilan mana mana shunda keyin adolat bo'lardi yana ham chunki ma bir yuz ellikta xonadon bor xolosda u tengma teng kuashda qo'shtepaga aniq yutkazadi chunki ed endi to'g'riyu misol uchun qarang o'sha qo'shtepada yuzta yuz masalan besh yuz kishi yashaydi deylik buyoqda besh ming kishi yashaydi deylik boyagi bir milliard so'mni besh ming kishini manfaatiga yo'naltirgan yaxshiroqda ya'ni besh ming kishini yo'li yaxshi bo'lib besh ming kishi yaxshiroq yurgani birinchi o'rinda birinchi navbatda yaxshiroq chem besh yuzdan ko'ra besh yuz kishi yaxshi yashagan besh ming kishi yomon yo'lda yurgandan ko'ra davlatga baribir shu summa bir xilku summa o kishi boshiga asfalt kishi boshiga qurilmaydiku kilometrga qarab quriladiku endi qaran bunisi yaxshiroq endi mantiqa aytyapman aytmoqchi bo'lganimki boyagi besh yuz kishilik nima bo'ladi endi deyiladigan bo'lsa hozir men uni ham tushuntiryapman u an davlat dasturi asosida tushib ketaveradi ya'ni hokimlarda yetmish foiz pul qolyapti o'ttiz foiz tashabbusi byudjetga berilyapti hokimlar o'sha yetmish foizni ichidan qilib qilib ketaverishi kerakda davlat dasturi asosida boshqachasiga yo'li yo'qda baribir endi ko'pchilik yutib chiqaveradida iloji yo'q uni lekin maktab uh, maktablarda va ijtimoiy işte, obyektlarni qo'shish to'g'risida nima deysiz albatta qo'shilishi kerak bu xalqni puliku aka o'qituvchilarni ovoz yig'ishigachi o'qituvchilar maktabni chiqarib tashlasangiz ham ovoz yig'adi aka nega deng masalan o'sha maktabni oldidan o'tgan asfalt yo'lga mahalla tashabbus kiritsa mahallani direktori o'qituvchilarni uh, yo'l uchun majburlaydi keyin chunki majburlash bu qonqonimizga singan narsada bu uh, tashabbusli byudjetgacha hech kim o'qituvchilarni majburlamayotuvdi deb ayta aytolmaymizku ko'cha tekish uchun ham yashil makonga ham o'qituvchi uh, majburlanadi soliq yig'ishga ham o'qituvchi majburlanadi тоест muammo o'qituvchini uh, majburlash juda keng tarqalganida muammo opin byudjetda emas bu gapiz to'g'ri lekin mana shu ap' maktabni chiqarib tashlasangiz ham o'qituvchini misol uchun men mahalla raisiman maktab direktori bilan zo'rman masalan ukam maktab direktori kelamanda uka deyman o'qituvchilarni ishga sol mana mahallamizga simyog'och o'tkazishimiz kerak edi shunga yutib bersin deyman hamma o'qituvchi bozorga chiqadi simyog'och uchun ovoz yig'adi yo yo'qmi kim inkor qila oladi buni hech hmm. kim inkor qila olmaydi ya'ni maktabni chiqarib tashlash maktablarni yana uzoq yillar davomida xarob va vayron bo'lishiga sababchi bo'ladi yes. <laughs> <laughs> да siz yozveoring biz ham tarqatamiz an shuni xudo xohlasa charchamang aka biz ham tarqatib hammayo aaman kechiring men yozib qo'yendi fikrlar xilma xilligi degani shu aka ha iloji di oruslar shunday shunday rahmat ermad aka salom salomatp rahmat sizgha omad <laughs> quruvchilarni tushundik ya'ni quruvchilar til biriktirib o'zi pul sarflab e, loyihani yutib olyapti ekan bu bir e, ularga mazaxo'rak bo'lyapti ekan degan tasavvur aldamchi tasavvur haqiqatdan ham mana eshitdinglar qaysidir e, rahbarlar o'zi e, tanish bilishchilik ishlatib obyektni yutib olayotgan quruvchilarni ham xalq o'zi e, orqasiga tepib haydayapti agar sifatsiz ish qilayotgan bo'lsa ya'ni bir milliardli ishni besh yuz millionga qilib ilgari qilib ketish mumkin edi tashabbusli byudjet endi unaqa qila olmaydi xalq bunga yo'l qo'ymaydi aksincha mana shu qurilish sohasidagi korrupsiyaga qarshi kurashda tashabbusli byudjet bizga yordam beryapti bu ko'pchilik o'ylaganday haligi tekin pishloqqa aylanib qolgani yo'q tekin pishloqqa o'xshab ko'rinyapti lekin aslida qopqon bo'lyapti o'sha korrupsionerlarga qarshi bu tilamchilikmi oxirgi savollardan biri ya'ni ovoz berish ovoz so'rayverib so'rayverib jonimga tegib ketdi tinchlik yo'qoldi bu tilanchilar jonga tegdi deb gapirishmoqda bu tilanchilikmi bu hech qanday tilanchilik emas uh, internetda shunaqa gaplarni aytayotganlarni ko'rsam to'g'risi biroz jahlim chiqar xafa bo'laman ya'ni voydood ovoz so'rayverib jonimga tegib ketdi ko'chada yurolmay qoldik tilanchilar deydiganlar kechirasiz <coughs> ular sizdan qarz so'rayotgani yo'q ular sizdan non osh so'rab kelgani yo'q ular sizdan meni ishimni uyimni borib bella bergin uyimda borib g'isht ko'tarib bergin g'isht quyib bergin deb so'rayotgani yo'q ular sizdan shunchaki o'zini mahallasidagi mavjud muammoni yechish uchun ovoz so'rayapti xolos agar ovoz bermoqchi emasmisiz shunchaki yo'q deng bo'ldi namuncha noziksiz ko'ngilni ko'ngli noziksiz namuncha bitta yurtdoshingiz fidoyilik qilib o'zini mahallasi uchun o'zini maktabi uchun yugurib yurgan joyida sizdan ovoz bersangiz maylimi degan bo'lsa muncha jizzakilik qilmasangiz siz o'ziz mahallangiz uchun nimadir qilyapsizmi nimadir mana shunaqa shu odamlar singari issiqda ham sovuqda ham yugurib yuryapsizmi yo'qmi yugurayotgan bo'lsangiz baraka toping alloh rozi bo'lsin sizdan otangizga ming rahmat mahallangiz uchun shunaqa yugurib yurgan bo'lsangiz agar yugurmayotgan bo'lsangiz kechirasizu e, sizdan ovoz so'raganlarga ja muncha jizzakilik qilmang e, tilamchi deb ularni haqorat qilmang bu haqorat ular fidoyi insonlar ular yana aytaman uyi uchun o'zi uchun usti boshi uchun sizdan qarz pul so'rab kelayotgani yo'q shunchaki yo'q deng bo'ldi xorijda ham bunaqangi insonlar juda ko'p masalan yashillar harakati deydi ekologiya uchun kuyib pushib yuradi uyma uy yurishadi varaqalar tarqatishadi ko'chada ham sizni to'xtatib ekologiya haqida bir narsalar deydi yoki xayriya qiling deydi bizni fondimiz bor masalan qirilib ketayotgan qushlarni saqlash fondi bor iltimos bizga ozgina xayriya qiling deb ko'chalarda hamma aktivistlar yuradi g'arbda rivojlangan davlatlarda hamma faol hamma nima bilandir shug'ullanadi lekin hech kim ularni tilamchi deb haqorat qilmaydi yaxshi hamki sizdan shunchaki ovoz berasizmi yo'qmi deb so'rayotgan ekan agar bilmayman e, mahallang uchun kuyib pishgin e, yur haligi e, hasharda qatnashgin desa boshini urib yurar kansizda unaqa qilmanglar do'stlar iltimos shu ham yurtdoshlarimiz va befarq bo'lmagan olma pusht og'zimga tushtib yotmagan yurtdoshlarimiz faol yurtdoshlarimiz fidoyi yurtdoshlarimiz o'zini mahallasi uchun maktabi uchun shifoxonasi uchun nimadir foyda olib kelay deb yugurib yurgan yurtdoshlar ularni tilamchi deb haqorat qilish bu mutlaqo ko'rakda turmaydigan ish eng oxirgisi yakuniy so'zim bu loyiha yopilishi kerakmi degan savolga javob ko'pchilik tashabbusli byudjetni yo'qotish kerak open byudjet bo'lmaydi deyishyapti yaxshi ularni ham fikrini hurmat qilamiz gap yo'q lekin bitta narsa tashabbusli byudjetni yopish kerak deytganlar aslida nima xohlayapti mana shuni sizga tushuntirib beraman va agarda siz ham tashabbusli byudjetni yopish kerak deytgan bo'lsangiz hozir gaplarimdan keyin bir o'ylab ko'ring qay darajada to'g'ri narsani so'rayapsiz tashabbusli byudjet yopilsin degani nima degani xalqqa byudjet pulini ya'ni xalqni soliqlaridan yig'ilgan pulni boshqacha aytganda xalqni pulini qayerga sarflashni xalqqa ishonib bo'lmaydi buni hokim buvomiz hal qilib bersin deb so'rayapsiz tashabbusli byudjet yopilsin deganini ma'nosi shu ya'ni xalqqa ishonch yo'q xalqni o'zini aqli yetmaydi pulni qayerga sarflashni xalqni o'ziga umuman vakolat bermaslik kerak byudjetni taqsimlashda umuman xalq ishtirok etmasin bizni pulimizni oliyjanob amaldorlarimiz hokimlarimiz vazirlarimiz hal qilsin deb so'rayapsiz rozimisiz shunga ya'ni sizni pulingizni qayerga ishlatishni sizni o'zingiz hal qilmaymi siz umuman bunda ishtirok etmaymi sizni pulingizni qayerga sarflashni qaysi maktab birinchi remont bo'lishini qaysi yo'l birinchi qurilishini to'liqligicha amaldorlar hal qilaversinmi sizni xohishingiz shumi avval biz aytar edik mana bu korrupsioner rahbarlar hamma narsani o'yin qilyapti falon joyga yigirma yilda ham o'ttiz yilda ham davlat puli yetib bormayapti falon maktab ro'shnolik ko'rmayapti voy dod derdik endi xalqni o'zi hal qilishni boshlaganda xalqni o'zini ovoziga ega bo'lganda endi yana xalqni o'zi chiqib yo yo yo' yo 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 bizaga ishonmanglar xalqqa umuman ishonmanglar xalqqa vakolat bermanglar xalqdan vakolatni olib qo'yinglar marhamat yana amaldorlarga beramiz deb so'rayapti nima degani bu nega unaqa deyapsizlar yoki tushunib aytyapsizlarmi yoki tushunmasdan aytyapsizlarmi men aksincha so'ragan bo'lardim tashabbusli byudjetda mahalliy byudjetni 30% ishlatilyapti 30% kam ya'ni atiga 30% ni xalqning ovozi bor qolgan 70 ni amaldorlar hal qilyapti men bunga rozi emasman teskarisi bo'lish kerak 70% ni xalq hal qilsin 30% ni mayli u bu xarajatlarga hokimni o'zida mablag' qolsin hokimliklarda degan bo'lar edim siz butunlay yopishni so'rayapsiz butunlay xalqdan ovozni olishni so'rayapsiz butunlay xalqdan vakolat xalqqa vakolat bermaslikni so'rayapsiz kechirasiz unaqa qilmang men tushunaman bir toifa insonlar bor haqiqatdan jonkuyar insonlar ular aytyaptiki tashabbusli byudjet yaxshi gap yo'q men bunga qarshi emasman faqat uni takomillashtirish kerak xato kamchiliklarini to'g'irlash kerak to'ppa to'g'ri men ham bunga to'ppa to'g'ri yuz foiz qo'shilaman ya'ni tashabbusli byudjet hozirgi ko'rinishida ideal emas uni ayrim jihatlarini qayta takomillashtirish kerak gap so'z bo'lishi mumkin emas biz bu fikrga qo'shilamiz ammo butunlay yopish kerak nima o'zi bu xalqni tilanchiga aylantirib qo'ydi hamma sarson qildi davlat o'zi qiladigan ish xalqqa topshirdi yo'qolsin tashabbusli byudjet bu gaplarga men mutlaqo qo'shilmayman bu gaplar aksincha xalqqa endi erkinlik vakolat berilayotgan joyda bolta urishdak ekan. shuning uchun kimda kim agar kim, tashabbusli byudjet yopilsin deb so'rayotgan bo'lsa qayta o'ylab ko'ring yaxshilab o'ylab ko'ring siz aslida nimani so'rayotganingizni o'ylab ko'ring yana aytaman siz o'sha qo'zichoqni bo'rilarni qo'liga cho'ponni qo'liga emas bo'rilarni qo'liga topshirish haqida talab qilyapsiz kechirasiz men bunga qo'shilaolmayman umuman olganda Uh, bugun ancha suhbatlashdik ayrim joylarida haq joyim bor ayrim joylarda nohaq joyim bor kommentlarda hurmatli do'stlar siz qaysi toifadan ekanligingiz haqida uh, izoh qoldirishingizni so'ragan bo'lardim demak birinchi toifa siz butunlay tashabbusli byudjet yopilish tarafdorimisiz agar bo'lsangiz siz birinchi toifasiz bir yozasiz yoki birinchi toifadanman deysiz ikkinchisi siz tashabbusli byudjet yaxshi loyiha qolsin lekin u takomillashtirilishi kerak kamchiliklari to'g'irlansin degan toifa agar siz shu toifadan bo'lsangiz men ikkiman yoki ikkinchi toifaman deb yozing va uchinchisi yo'q tashabbusli byudjet hozirgi ko'rinishida ham yaxshi hozirgi ko'rinishida qolishi kerak degan toifa agar siz uch bo'lsangiz unda uchni qoldiring boshqa fikrlaringiz bo'lsa ham kommentlarda yozishingiz mumkin marhamat layk like bosing komment qoldiring xohlaganlar meni ham tilanchiga chiqarishi mumkin salomat bo'ling yaxshi kunlarda ko'rishaylik